Assalomu alaykum. 409-chi guruh talabasi Aliyev Feroz. Bugun sizlarga arteriya mezenterika superior qon tarmog'ini ichaklarni qon bilan ta'minlashni tushuntirib beramiz. Arteriya mezenterika superior birinchi navbatda beradigan tarmog'i arteriya pankreata duodenasi inferior hislanadi. U oshqozon osti bezi 12 barmog'i ichakning ba'zi qismini qon bilan ta'minlab beradi. Keyingi shoq arteriya kolka medica hisoblanib, ko'ndirilgan chambarchakni to'liq qon bilan ta'minlab beradi. Keyingi chiqadigan shoqimiz rami intestinal hisoblanib, to'liq ingichka ichakni qon bilan ta'minlab beradi. Keyingi qon tomir shoqi arteriya kolka dextra hisoblanib, ko'tariluvchi chambarchakni to'liq qon bilan ta'minlab beradi. Keyingi qon tomirimiz arteriya iliak kolka hisoblanib, ko'richak va ochichakni to'liq qon bilan ta'minlab beradi. Arteriya iliak kolka esa o'zidan arteriya binokulyar tarmog'ini beradi va chuvalchang qismi o'simtani to'liq qon bilan ta'minlab beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.